Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugungi yukimiz, xudo xohlasa, Andijon Asakaga shinamontaj apparatlarimiz Dalekobav 620. Hop, 5 ta pedalli versiyasi, dumaloq стойка lik, keyin 718 балансировка miz, avtomat. Hop, kompressorimiz 100 litrli, 8 barga ishlaydi, 220 домкрат, mayda chuyda расходник lar и vulkanizator pechkamiz, tepa past alohida alohida yamaydi. Набор ключ imiz 202 talik, desen sifati yaxshi, xrom vanadium material. Kimga shunaqa avtoservis uskunalari arzon narxlarda kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bizni manzil Andijon, Bog'ishamon запчасть bozori, avtoservis uskunalari. Avtoservisga oid barcha instrumentlar bor. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz.